Shumbola yokida Abdullajon? Shumbola. Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida Kichkina tabib? Shumbola. Shumbola yokida Osmondagi bolalar? Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida Tangalik bolalar? Shumbola. Shumbola yokida Suyunchi? Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida To'ylar muborak? Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida Ajoyib xayolparast? Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida Chinor ostidagi duel? Shumbola. Shumbola yokida Shaytanat? Shaytanat ko'rmaganman aka. Rostdan. Bo'pti, unda Manga Shumbola Крестный отец o'zi tinchgina. Bo'pti, unda Shumbola yokida O'tgan kunlar? Shumbola. Shumbola yokida Mahallada duv-duv gap? Shumbola. Xo'p, Shumbola yokida Kelinlar qo'zg'oloni? Shumbola. Fitnachi kinolar Hammasi yoqtirmayman. Shumbola ekanda. Ha, hayotimizni fitnaga aylantirgan qo'zg'olon kinolar yaxshi emasda. Rahmat kattakon.